Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Kuningiz xayrli barakatli bo'lsin. Kutib oling qora akula. Ushbu avtomobilimiz nomi 2025, bir zaryad bilan 431 km masofani bosib o'tadi. 56 batareyka sig'imiga ega, kilovatli litiy-ion jelizi fosfat. 136 ot kuchiga ega. Xo'p, bu yog'ini qo'yib turaylik. Koja. Bu yog'ida zo'r obshivkalardan foydalangan kontrollerlar. Hammasi avto. Mana ko'rayotganingizdek o'zi ochib yopiladi. Multimedia qurullar hamda skorost peredachalar va o'ta ham keng bo'lgan sidinalar. Abdu ham bor ekan. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, hop, o'chirib qo'yamiz. Ushbu avtomobilimiz orqa qismi dahshat komfortga ega. Akalar, mana bu yerga borku, bitta odam o'tirsa, mana aytganda bitta quchoqingizga odam olib, bemalol komfortga ketishingiz mumkin. Adaj orqada ham konditsioner havo yetkazib berib turadi. Xo'p, orqa qismiga aka to'r qop kartishkani yuklab olib, uyga bemalol ro'zg'or qilib, ya'ni bir narsalar solib, toqqa ham, uyga ham ketishingiz mumkin. Orqa ko'rinishlariga keladigan bo'lsak, opa! Mana mahluqni qaranglar, akulani. Xo'p, akalar, mana bu kenglikda vobshe gapirmasa ham bo'lmaydi. Bitta o'tiramiz, tak, ko'ryapsizlar, ancha masofa. Xo'p, ushbu avtomobilga qiziqadigan akalar bo'lsa, elektromobillarda Yandex'da biznesda yurib, soqqani bosib tashlayman degan akalar bo'lsa, kommentariyaga nartinglar darak yuboramiz yoki pastdagi raqamlarda shunday qo'ng'iroq qilinglar, javob beramiz akalar. Eng arzon narxlarda, sizlar ham kutmagan narxlarda turibdi bu mashinamiz. Bemalol uyalmanglar, yozinglar.